Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Do'konni hozir kelgan tovarlarni qisman обзор ini olib beraman. Har bittasini bittalab olishga vaqt bo'lmay qolyapti. Bizga keldi On Cloud Ultra Pro'si. Ko'ringlar. Yugurishga so'raganligi eng оптимальный variant. Iplarda ham mana bunaqa tormozlari bor, to'xtaydi. Teglari yumshoq, yengil krossovka. Buni to'rtta rangi kelgan. Qorada oq chizilgani, qorada qora, и mana bunaqa banan malina rangi. Xo'p, bu yoqda yana nima keldi? Mana Nike'dan повтор keldi. Bu ham zo'r sotilgan modelimiz, повтор i kelgan. Kimga qiziq bo'lsa, oq rangi и oqda qorasi. Xo'p, bu yoqda yana повтор lardan nima keldi bizga? Loewe, Cloud Tilt Loewe bilan kollaboratsiya, oppoq rangi. Tugab ketuvdi, mana keldi yana. Kimga kerak bo'lsa, xo'p, oppog'i keldi. Bu yoqdan Cloud 6, 5, Cloud 5 oq kelgan, oq so'rayotganligi. Qora oq kelgan. Qorada qorasi kelgan Cloud 5 dan. Cloud 6 dan бежевый rangi keldi, sotuvga yana повтор i. Xo'p, mana bunaqa розовый si kelgan, 36 41 gacha размер. Темный синий si повтор keldi. Qorada tegi oq kelgan. Mana bu hali vitrinasini to'g'rilab qo'ymabmiz. Kumush rangi kelgan. Темный синий tegi oq kelgan. И bu yoqda Coast larni обзор ini qo'yganman. Coast larni обзор ini bor. И mana bunaqa Cloud Nova kelgan. Kundalik kiyishga eng оптимальный, oyoqda компактный turadigani. Бордовый si и mana bunaqa бежевый si kelgan. Bular размер lari 36 45 и Cloud Surfer. Buni probaga olib keldik. Qanaqa ketadi, qanaqa turadi. Пробный rangi bu. Swift to'rri повтор i kelgan, oppog'i. Qora tegi oq, qop-qorasi ham повтор i keldi mana. Kim olmoqchi bo'lgan bo'lsa, повтор i kelgan. Bu yoqda Monster. Yugurishga mana Monster ham kelgan. Monster uchinchisi bu. Yumshoq, yengil krossovka, mana oq rangi. Xo'p, mana bunaqa серо бежевый si bor. И mana bunaqa салатовый si bor. Oyoqda zo'r turadi bular. Xo'p, yangi kelganlar bular. Mana bu Cloud Tiltda Moon degan variant edi. Bular setkali yubka, летний si oq rangi. Xo'p, Loewe'ni ko'rsatdim. Xo'p, yana nima bor edi bizada? Xo'p, bu yoqda mana bu Adidas kelgan теннисный krossovka. Ko'ringlar. Adidasdan теннисный krossovka. Тёмно-синий, mana ustlari жемчуг. To'lanishini qaranglar. Xo'p, bular narxi 500 ming, hali обзор qilishga vaqtim bo'lmadi. 36 47 размер i 47 gacha, tennisga deb so'raganligi 41 gacha bu rangi. Xo'p, bu yoqda boshqa nima bor? Hozircha shular, qolganlarini sekin-sekin обзор qilib beraman. Bu yoqda yana Crocslarimiz bor, Balenciagalar bor, Golden Goose'lar, обзор ni keyin qo'yib qo'yamiz.